Endi gap jahon chempionatlari haqida ketar ekan, Argentina degisini ham albatta eslab o'tishimiz kerak. U endi nima deydi, ruscha aytganda drama bo'lganda, ayniqsa final. Argentinaning o'zi bilan va men ishoning o'zbek segmentida, o'zbek platformasida shu video yo'q, lekin Argentina futbol bunaqalarda bor ekan. Bor. Men bitta narsaga e'tibor berdim, argentinalik futbol muxlislari oxirida sizlarga muxlislik qilgan ekan. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? Yana adashmasam 12 ming odam kelgan o'yinga. Endi Argentina siz bu juda qiyin jahon chempionati bo'lgan, bu futbol o'ynash sidmayapmanmi? Bu yoqqa borib kelish o'zi qiyin bo'lgan. Juda bir mashaqqatli bo'lgan, samolyotlarimiz uchib ketib qolib, anaqasi haydarib ketganlik bizda ham bo'lgan shunaqa voqealar. Shu noto'g'ri ma'lumotlar bo'lgan, qanaqadir reysimizga bizani to'g'ri kelish kerak bo'lgan, shu bilmayman, nimadir xatogarchilik bo'lgan, men qanaqadir nimandir tejalmoqchi bo'lganmi mablag' tomonidan. Biz borganimizda Londonda uchib Heathrow aeroportiga tushganimizda o'sha bitta anaqadan terminaldan biz uchadigan terminalgacha ham adashmasam ancha vaqt yurish kerak ekan. Metrosi bor ekan, juda katta aeroport hisoblanadi. Biz o'sha registratsiya qiladigan Braziliyaga uchib ketishimiz kerak edi o'tdan endi. Biz Braziliyadan keyin Angliyaga, Argentinaga uchishimiz kerak. Uchib ketib qopti de samolyotimiz. Na orqaga qaytamiz, na oldinga bora olamiz. Turimizda yaxshi o'sha yerda qala ham bir kunmi shunaqaga pechat urib berdi. Ana shaharga chiqishga bir kun urib berdi. Ruxsat. Ruxsat urib berdi, baribi ertasi kun samolyot yo'qda endi baribi. Bo'lsa ham biz biletimizni ishlamamiz yo'q, ham bir kundan o'tsa o'tdi jarimaga tortilasiz. Yaxshi, keyin posolstvoga telefon qilindi. O'sha yerda bolalar yaxshi bolalar ekan, baraka topsin. Kelishdi, biz ham mashinalarga o'tkazishdi. Posolstvoga olib borishdi o'sha. Mehmon qilishdi. Mehmon qilib, o'sha Chelsidan 7 km stadiondan turar ekan. Stamford Bridge'dan o'sha yerda ekan. O'tirdi, kirdi, o'tam remont bo'yotgan ekan, xonalar sovuq, o'sha yerda bizani ovqatlantirishdi, hamma narsalarni olib kelib berishdi. Ertalabgacha shu kompyuterdan turishmadi, O'zbekiston bilan MITga, VOTga, BOTga, Federatsiya futboliga hamma yoqqa xabarlarni qilib, fuqarolar qolib ketdi. Yoqqa tez borish kerak. Musobaqaga. Musobaqaga bormasa ham uyga qayta olmaymiz deb o'tdan. Endi uyga qaytaru, biz endi faqat oldinga duomiz. Juda biz tupikka yaxshi rahmatli o'tib ketdilar, biz ham boshqasi Rustam aka Qoriyev. O'shalar ishqilib ani bolalar bilan posolstvoda juda aqlli bolalar ekan, qilib qamayoqqa oyoqqa turg'izishdi. Yarim kechada turib Federatsiya futbol bilet qidirib qaysidir kimdir misolchimiz uchib ketayotganimizda qanaqadir mablag'dan tejash uchun unaqa qilgan bo'lsa, bunaqasiga bizga ancha qimmat bilet, biznes klassga bilet top berildi. Bu narsa ertalab 11 gacha, 11 da biz uje Londondan uchib ketdik. Fransiyaga uchib ketdik o'tdan. Fransiyadan keyin Argentinaga uchdik. O'sha bitta odam o'tirgan kreslo borib, o'sha ya'ni o'sha Londonga qaytib keldi, juda katta pul edi. 7000 euro edi bir kishiga. Juda qiynalib borib, o'ta Argentinada kun bo'yi o'tirdi, avtobus kelish kerak, perevodchikimiz ham yo'q. Argentinaga ketganmiz. O'zbekcha gaplashmaydi o'tdi. Ruscha ham gaplashmaydi. Ruscha ham gaplashmaydi. Hamma narsa mablag'ga taqalyapti-da, endi perevodchi olsa bitta o'yinchi tashlab ketishimiz kerak. O'zi o'yinchi ikkita varatdan 10 ta o'yinchi ketyapmiz. Ularni tashlab ketib bo'lmaydi. Vrach yo'q. Vrach yo'q. Vrach yo'q. Vrachni narsalarini, o'sha dori-darmonlarini ham Rustam akamizda borlar, biroq soberib yuborganlar. O'zimizda agar bu narsa bo'lsa, zilonka surib, boylab, skochlab bu narsa qilib qo'ysa bo'ladi-da endi. Bormi, bor. Chempionat meriga ketyapmiz-da. Chempionat meriga ketyapmiz. Shunaqa gaplar endi bordi, o'sha aeroportda kun bo'yi o'tirdi, keyin bilsa amallab aniq kompyuterlardan nimadir qilib, amallab Suezga chiqsa, kechqurungi reysda keladigan afrikaliklar bilan birga bizani olib ketishar ekan, biz ertalab 6 da tushganmiz. Samolyotdan kechgacha kechqurun qorong'i edi, avtobusga o'tirgan. Avtobusga o'tirib, ya'ni 700 km ketdi. Crespo degan shaharga ketdi, o'sha yerga yarim kechada bordi endi. Endi o'tdi ham misolchi jahon chempionati mana aslida bu narsa o'sha mezbon komanda joylashtirib, hozir proживание питания deydi-yu,
o'shani mezbon jamoadan bo'ladi. O'sha argentinaliklar. Bordik endi ko'rdik yotadigan joylarni. Bilmayman, tasavvur qilib bo'lmaydi yotadigan joy. Sharoitlarni. Sharoitcha. Bunda odamlar bormi? O'ziga to'q odam uyida mol xolib boqadigan. Ularning molxonasi tuz zo'radi. Shunaqangi darajada ekanda. Ikki etajli stilajlar amallab hamma bitta puli borani Ukraina Eronla gastinsiya turishdi o'zligisi o'zining yonidan gastinsiya pul to'lab turdi. Rossiyani ham bilmayman, puli yo'q ekan ularni ham. Yo'q, ularni puli yo'q emas, ularni ekonom qilishgan. Ekonom qiladi. Ular xo'jayinni taniyman, Dunacharskiy degan odam juda ekonom qiladi, nimadir foyda qilmoqchi bo'lib, qanaqadir qilmoqchi bo'lgan, balki u puldan bolli yusib premiya qilib bermoqchi bo'lganmi? Anaqa doktor ham ayol kishi edi. Shu bitta katta xonada yotiladi, 25 kishi yotiladi. Burchagi pardani qilib, nima deydi, prostinadan tutib orqasida o'sha xotin yotadi. Qolgan hamma shu yerda ish qilib. Qaysidir komanda Braziliyaniki stadion bor, bitta stadionda anaqa 3 etaj, anaqa tribunan tevida yotishadi. Kirib ko'rganmiz, yotsangiz, tursangiz boshingiz tegadi. Uslubi bo'lmaganda unaqa. Yo bordi o'sha yerda tag'im ovqatlanish ham ertalab boramiz o'sha zavtrakazgina qilamiz. Suyuq ovqat yo'q misol uchun o'tdi. Ichilmas ekan. Sochimizda sho'rva ma'lum o'zichasi ichilmaydi. Shu abetni boramiz, abet qilib turib, ujin qilmaymiz. Soat 11-12 da kechqurun o'yin bo'ladi. Shu bu narsa olib kelishadi, banan palan yeb kechqurun ke o'yin bo'lib 12:30 1 da shu suxoy payok yeymiz. Ish qilib, amallab ish qilib o'tdi ham. Bo'tdan telefon qilib yetib oldik deysa, shuncha anaqa rasxod qildinglar. Anaqsa qaytarasizlar. Degan gaplar ham bo'ldi-da. Argentinada bizning telefonni u joyi topishganiga qoyil. Odam kimligini aytmayman, mayli-da. Lekin mayli, men o'zasida bu intervyuni ijobiy tomonidan boshlab, keyin salbiy tomonlariga olib kelmoqchi edim. Mayli, boshlanib ketdi. Nima desang, gap-gap. Mayli, final o'z yo'liga, lekin aynan o'sha mundialdan so'ng siz ancha ruhiy qiyin bosimga tushib qolgan ekansiz. Sizga bo'lgan ekan asosiy bosim. Chunki bu jamoani bosh tashkilotchisi sifatida sizga qarashgan, jamoani natijasi ham muhim bo'lmagan ekan-da. Endi bu yerda shu telefon bo'lgandan keyin o'sha bizani bosh qosh bo'lib borgan Rustam aka Qoriyev chiqib kelyaptilar. Telefon xonadan biz ko'chada kunduz-kuni o'tiramiz endi. Karta o'ynab yo optobus o'tib o'tirib olamiz. Ana odam endi yosh katta odam, bitta ko'rdim, tushundim-da. Qorayib ketgan, davlenasi oshib ketgan-da. Shunaqa bo'ldi. Endi hozir huzur qiladi bolalar, endi baribir sal ruhini ko'tarib kirsam aka, mashinangizni 100 sotsangiz ham to'lamiz, 100 ming dollar ekan bu deb hazil qilgan, shunaqa qilasan, har xil gap chiqadi. O'shanda aytdim Rustam aka, bolalar. Agar shu yerdan jahon chempioni bo'lib ketsa, bizdan hech kim bir tiyanni qilmaydi dedim. Hammasi yopilib ketadi. Shunaqa bo'ldi, Xudoga shukr. Jahon chempioni bo'ldi. Endi bu yog'ini anaqa borib olgandan keyin o'sha jimjit bo'ldi. Endi kimlardir havo asgan, kimlardir yoqtirmay qolgan komandani tomoqqa tiqilgan, qiltanoq bo'lganda. Yo, yaxshi bo'lib ketdi. Shu jahon chempionati bo'lganimizdagi jahon chempion bo'lganimizdan keyin hammasi silliq bo'lib o'ziga tushib ketdi. Lekin silliq bo'lib ketguniga qadar jamoadoshlaringizdan biri bilan shu intervyudan suhbatlashganda aytdi, bekinib yig'lagan ekansiz. Endi har anaqa bo'ladi-yu, vabshe endi odam qiynaladi. Chunki men savol gapingizni bo'laman. Aynan sizga ishonib kelgan ekanda ko'p yigitlar. Sizga o'xshashga siz nima deydi? Siz ularni kumiri bo'lgan ekansiz. Jamoangizdagi men ismini aytmayman, hozir O'zbekistonda emas bu yigit. O'sha odam aytdi, shu hammasini eshitib, bo'lib, ha, bo'ldi, hammani ko'nglini ko'tarib kechqurun chiqib ketib, bir o'tirib yig'lagan ekansiz. Orqangizdan kelib, qitlanib qolgan ekan. Qo'ldimdoq qilib tushirib qaytib ketgan ekan, yig'lab, butun jamoa yig'lagan ekan. O'sha bo'lmasam, Argentinada musobaqa ketyapti. Lekin sizlarga nisbatan munosabat to'g'ri, hozir men kulib intervyu olish harakat qilaman, lekin bu dard-da, bu muammo. Maylimi o'sha sizni yig'latgan odam va o'sha voqea nimaligini aytib bera olasiz? Endi u unaqa joy, unaqa yig'lamayam. Odam qanaqadir u. Nima deydi anaqa? Siqilasiz baribir. Baribir komandani, kapitan komandani, baribir javobgarsiz va anaqa. O'sha yutib olmasa, baribir endi qanaqadir.
odam bolli misol uchun 2007-yil borgan bo'lsa, taqdirlangan bolli, misol uchun qanaqadir mablag'lar olingan. U bolli ham yengilari bor, o'shalar bor. Bari bizani bolli misol uchun professional futbolchi bo'lmamdi, palon pul olib, do'kon qilib, unaq qilolmagan. O'shatdan qanaqadir mablag' bo'lsa oilasiga ham nimadir undirib kelish. Undirib kelsa o'sha ancha oyoqqa turib oladi, ozgina turtki bo'ladi. Kimdir institutga kiradi o'sha payt, byudjetga kiradi qiyin payt. Kirdi mashina olar balki. Mashina olar, shu 2007-yildan keyin bolalar cho'zim ushab oldi, mashina olindi, o'zim ham oldim misol uchun. Ozgina qo'shib anaqa bu yoq bu yoq olindi, baribir qanaqadir oldinga siljish bo'ldi. Endi o'tdi bizani hozir bu yoqdan ruhan urib qo'yishdi bu yoqda, qarz tila deganda. Juda qattiq. Bu o'tdi katta pulda endi. Men eshitganim qo'pol qilib aytganda Toshkent shevasi aytganda bo'yniqlik 100 ming dollar ilib qo'yilgan. Endi shunaqa desa ham bo'ladi. Endi o'sha ani chiqib 100 ming qarz ekanmiz deb chiqdilar Rustam aka. 12 ta bola. 12 ta bola. Endi ular bosh qoshli to'laydigan misol uchun ular biz o'yinchimiz. Baribir bizaga ham o'sha narsa atrasida qiyotdi-da, hammam uje voy, shu yerda ham topishdimi deb bolalar uje psixologiyatskiy nasariyasi uje tushib bo'tdi. O'zimcha o'ylayapman-da, uje futbol ham bolalar o'ynashiga anaqa-da, ular ishtiyoq bo'ldi. Ishtiyoq bo'ldi deb o'tdi. Ko'zi oldi summa aylanyapti. Yana eslatib o'tamiz qadrli muxlislarimiz, bu voqea bundan 2010 yil bu. Bu o'sha paytda juda ham katta summa bo'lgan. Endi aytaman. Juda katta summa. Mashinasini sotsa ham bu narsa hazil-huzul qutulamiz deyilganda endi. Yo bolalar bilan anna qilib shu rahbar anna qilib Rustam aka o'sha anna xalaga mashti jahon chempion bo'lsa yaxshi bo'ladi hammasi. Kamna qivoriladi. Yana o'sha mablag'lar bizani qo'llab-quvvatlab Premier Liga berishadi. Ko'rasanlar mashina berishadi deb anna qilib rag'batlantir. Yaxshi ko'tarib o'sha payt endi mo'yloq qo'yardi, mo'yloqim bo'lardi. Daje meni jahon chempion bo'lsa shu yerda mo'yloqimni ham olib tashlayman deb anna qilib bolalar shunaqa qilib duxini ko'tardim-da. Hamma bolalar anna qilib hazil-huzul bilan qilib, yo, xudoga shukr, Turkiyasini ham polfinalda urib tashladi. Finalda Argentinani o'zini. Finalda Argentina muxlislarini o'zimizdagi muxlisam qo'yaldi. Tushib bizamlar rasmga tushib ham o'ziniki qolib ketdi o'yindan keyin. Bizamlar anna qilib bizani ko'tarib, shu boshda ommalat ularga balet qilib turibdi-da. Birinchi goldan keyin daj gol bo'lmasdan o'yinni o'zi, endi futbol vatani u ham pashti Lotta Amerika. O'yin ketayotgan o'yinni bolalarni ko'rsatayotgan mahoratlarini qanaqa futbol o'ynashligini ko'rsatayotdi-da. Mazaq o'ynadik-da. Endi muxlis ko'p bo'lsa, poli yaxshi bo'lsa, yana nima kerak? O'ynadi u hammasi bizga balet qilib ketdi, bolalar bundan ham anaqa bo'lib ketdi. Ketma-ket 3 turdi. Endi bitta baribir 3 turganizdan keyin bitta gol anaqa emas. Bilyapmiz, undan ham ko'proq olamiz. Chu bir bo'lgan o'sha yerda ular ham bitta gol urgandan keyin xursand bo'lib, o'zi kelib hammasi quchoqlab bizani billa rasmlarga tushib, rahmat, rahmat deb. Yo, o'sha yerda o'zimizni vatandoshlar o'tirgandek bo'lib ketsa ham bo'ladi. O'zbekistonni baqir. Bilmaydi O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston, Qozog'iston, shunaqa. O'zbekiston deb. Yo, qaradi o'sha stadionda xayriya anaqasimi, ili nimasi tur bor ekan, anaqa hamma davlatdan kelgan. Bizdan so'm kupon ham bor ekan-da o'sha yerda, o'sha yerda ko'rganmiz-da. Kimdir borgan-da Argentina o'sha joyiga borgan. Sizlarni shu kuzatib borgan odam borgan-da. Men kim borgan o'tdan ayvoq deb o'lgan. Lekin bizdan pul ko'rganman-da, kupon pul bor ekan-da. Yaxshi Argentina bizli poyonli bo'lib kelganimizda yaxshi kutib olishdi ish qilib. 100 ming nima bo'ldi?